Uyingizda to'rtta san'atkor xizmat qilishi kerak bo'lsa, qaysi san'atkorlarni chaqirardingiz? Birrovga kelib ketadi, tekin. Alisher Navoiy. Olamdagi Kommentariyalarga qaranglar. Qaysi qo'shiqni aytish kerak? Alisher Navoiy official. Ibn Sinoni chaqiring, davolab ketishadi. Voy, Alisher Navoiy org. Borolmayman, vaqtim yo'q. To'maris raqqosmi shunda? Voy, anta qaranglar, Amir Temurni ham chaqiring, nazorat qilib turadi. Miyasini o'rtasiga chaqmoq urgan. Voy, Marsga ikkita bilet bor, boradiganlar bormi?